bizning vazifamiz yoshlarning o'z salohiyatini namoyon qilish uchun zarur sharoitlar yaratish, zo'ravonlik g'oyasi virusi tarqalishining oldini olishdir. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi yoshlar qanoti tomonidan O'zbekiston Milliy universitetida o'tkazilgan o'quv seminari shunday nomlandi. Respublikamizda yoshlarning sog'lom va barkamol bo'lib ulg'ayishi, bilim va hunar egallashi, xorijiy tillarni o'rganishi, o'z qobiliyatiga yarasha ish o'rniga ega bo'lishini ta'minlash davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Bu borada yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonun yangi tahrirda qabul qilindi. Harakatlar strategiyasida ham bu masalaga alohida e'tibor qaratilgan. Prezidentimizning har bir chiqishlarida ishlatayotgan so'zlari mohiyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, eng asosiy maqsad demak xalqni farovonligi, yoshlarni kamoli yo'lida xizmat qilish, davlat idoralarini xalq uchun xizmat qilish kerak degan tamoyilda amalga oshirish yotibdi. Shu bilan birga parlament doimo yoshlarda ovozini tinglaydigan, ularda o'sha takliflarini ularga oid qonunlarda aks ettirib beradigan tuzilma tashkil qilish kerak parlamentda. Doimo yoshlar bilan ishlasin, uzilib qolmasin degan o'sha masalani ko'targandilar. Va bu masalalar mana bosqich-bosqich amalga oshirib kelinyapti. Yuksak ma'naviyatli barkamol avlodni tarbiyalash maqsadida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi ham qator loyihalarni amaliyotga tatbiq etib kelmoqda. Xususan, kelajak deputatlari, yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash klublari, yoshlar yillik yalpi majlisi kabi loyihalar ham hozirda yoshlarning o'zlarining tashabbuslari bilan amalga oshirilmoqda va hozirgi bo'layotgan tadbirimiz ham mana shu loyihalarning ma'lum bir bosqichi desak mablag'i bo'lmaydi. Seminarda yosh avlodni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha qilinayotgan ishlar xususida ham to'xtalib o'tildi. Shuningdek, yoshlarning ongu tafakkurini ma'rifat asosida shakllantirish bo'yicha qilinishi lozim bo'lgan ishlar kelishib olindi. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, yoshlar.